Har qanday davlatning rivoji uning bilimli, iqtidorli va yuksak salohiyatga ega yoshlarning qo'lida. Zero, har bir sohada bo'layotgan ulkan o'zgarishlar va islohotlarni ularning ishtirokisiz tasavvur qilib bo'lmaydi. O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi huzuridagi Yoshlar akademiyasi eng yangi g'oyalarni qo'llab-quvvatlab kelayotgani, yosh olimlarni bir nuqtaga birlashtirib, oliy maqsad yo'lida bir yoqadan bosh chiqarishga chorlayotgani barchaga ma'lum. Yurtimizdagi barcha izlanuvchan, ilmga chanqoq yoshlarni qamrab olayotgan akademiyaning bugungi kundagi faoliyati bilan yaqindan tanishtirish maqsadida yosh olimlar va ularning ishlagan ishlari bilan innovatsiya loyihalari dasturimiz orqali tanıştırıp boramız. Ben Rustam Zilmirod, Turin Politexnik Üniversitesi'nin 2. kurs talabasıyım. Hozirda İnovasyon Rivojlanish Vazirligida Milli Ofisida katta ilmiy xodim bo'lib ishlayman Aerokosmik laboratoriyasida. Hozirgi vaqtda innovatsion jangovar harbiy to'plamlar ustida ishlayman. Innovatsion jangovar to'plam o'z ichiga oladigan narsalar bular kaska, branjlet va qurol. Bu bilan men O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlaridagi har bir harbiy xizmatchini yanada ularning ekipirovkasini modernizatsiya qilmoqchiman. Bu bilan harbiy xizmatchi o'zini jangda, maxsus pozitsiyalarda o'zini yaxshi qulay his qilishini ta'minlash uchun bularning barchasi. Ya'ni bu bilan jangohda harbiy xizmatchi vatanni himoya qilayotganda yoki bo'lmasa o'zini vazifasini bajarayotganda noqulaylikka duch kelmasin. Aksincha o jangohda o'zini qurol aslahasi unga yanada foyda bersin va unga o'sha o'zini vazifasini bajarayotganda maksimal darajada yordam bersin deb himoya qilishi uchun biz mana shu to'plamni ustida ishlaymiz. Ushbu to'plamni tarixi juda qiziq bo'lgan. Ya'ni 1-marta 2021-yil men sentyabr oyida Turin Politexnik Universitetiga o'qishga kirdim, kontraktga. Lekin o'sha vaqtda biz 1-marta sun'iy yo'ldosh uchirganmiz, ya'ni CubeSat sentyabr oyida 17-sentyabr agar adashmasam, o'sha vaqtda menga rektor imkoniyat berganlar, ya'ni sen o'zingni ko'rsatsang, men senga grant qilib beraman deganlar. O'shanda ichimda sal qo'rquv bo'lgan, chunki men tezroq grant olishim kerak, kontraktda o'qiyapman hozir, o'zimni ko'rsatishim kerak deb. Oktyabr oyida menga zo'r g'oya keldi, ya'ni shaxsan otam harbiy xizmatchi bo'lganligi sababli nimaga o'zim harbiy sohada sinab ko'rmayman degan savol bo'ldi. Bitta sinab ko'ruvchi nima zo'r loyihalar qilsa bo'ladi, nima innovatsiyalar qilsa bo'ladi, nima yangi texnologiyalarni shu yo'nalishda joriy qilsa bo'ladi. Bunda o'sha vaqt O'zbekistonda mudofaa sanoati yaxshi, lekin yanada uni rivojlantirish uchun o'zim hissam qo'shish uchun men o'zim yangi innovatsiyalarni joriy qilmoqchi bo'ldim. Bunda birinchi bo'lib harbiy branjletni yangi bichimi, yangi qulay ballistik formadan maxsus taktik formaga o'ta oladigan branjletni bichimini ixtiro qildim. Bundan tashqari o'zim soham 3ta modellashtirish bo'lganligi sababli men yangi narsa qo'shdim unga metamonitoring, ya'ni harbiy xizmatchini yurak urishini, tana haroratini, havo temperaturasi, havoning namligi, umuman atrof muhitdagi barcha ma'lumotlarni yig'ib harbiy xizmatchining geolokatsiyasini yig'ib, GNSS tarmoq sistemasi orqali qo'mondonlik punktiga yuboradi. Bu bilan O'zbekiston Respublikasining istalgan nuqtasi bilan harbiy xizmatchini nazorat qilib borsak bo'ladi. Bu tizim juda ham yaxshi tizim bo'lib, ya'ni DXX organlari, BSOshniklar harbiy xizmatchilarga juda ham qo'l keladi. Chunki ularda shunaqa vaziyatlar bo'ladi, vazifasi haftalab, oylab xizmatga chiqib ketishadi. Ularni nazoratda ushlash, ularni haqida ma'lumotni bilib borish, bu men ishlab chiqqan tizim ularga juda ham yaxshi qo'l keladi. Shu bilan noyabr oyida proyektga start berdim. Proyektni birinchi prototipini 1.5 oy deganda yasab bitirib, rektorimga ko'rsatdim. Bundan tashqari Milliy ofis direktori Olimjon To'chiyevga ham ko'rsatdim. Juda ham yaxshi taassurotlar qoldi ularda. Loyihani yanada qo'llab-quvvatladilar. O'sha vaqtda dekabr oyida Chirchiq oliy tan qo'mondonlik bilim yurtiga meni bog'lab berishdi, o'zimni loyihamni haqiqiy harbiy xizmatchilar bilan bo'lishish, ya'ni ular nima menga maslahatlar beradi, ya'ni nimani qo'shsam bo'ladi, nima yangiliklar texnologiyamga joriy qilsam bo'ladi degan maqsadda ular bilan bog'landim. Shu bilan 3 oylik prototipni yasash yana boshlandi. O'shanda menga yaxshi imkoniyat qilib berishdi. 2022-yil, ya'ni joriy yilni 30-iyunida yoshlar kunida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev bilan uchrashdim.
Ya'ni o'zim loyihamni Qirg'iziston prezidentiga o'zim ko'rsatib, prezentatsiya qilib berdim. Ularga yoqdi. Bu loyiha bo'yicha mudofa vaziriga bog'lab berishlarini aytishdi. Ya'ni bu loyiha yanada rivojlanish kerak, chunki O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlari uchun juda ham kerakli loyiha bo'lganligi sababli ular bu loyihani yanada kattaroq statusga olib chiqmoqchi edilar. Hozir biz bu loyiha bo'yicha ya'ni mudofa sanoatiga buni ya'ni mudofa vazirligi joriy etish vaqtidamiz. Ya'ni biz loyihani asosiy sinovdan o'ta oladigan prototipini yasab, mudofa sanoati mudofa vazirligiga asosiy joriy qilishimiz. Hozir shu periodda turibmiz. Innovatsion rivojlanish vazirligi milliy ofisini laboratoriyasi, ya'ni bizani aerokosmika laboratoriyamiz bor. Bu laboratoriyada biz 1,5 yildan beri faoliyat ko'rsatamiz. Mudofa tizimi men uchun yangi tizimida, ya'ni o'rganilmagan soha. O'zbekistonda rivojlanayapti, lekin bu yopiq soha. O'sha vaqtda ertaga menga bu kim etadi? Sen nima haqqing bor qurol bilan shug'ullanishga? Sen nima haqqing bor, ya'ni branjetlar bilan shug'ullanishga? Sen bilasanmi, ertaga bu yerda insonning hayoti turibdi, qanchalik mas'uliyatni bu o'zing bo'yningga olayotganingni degan savollar turardi. Baribir nima desam ekan, qo'rquv, ertaga universitetdagi obro', ertaga universitet menga yaratib beradigan imkoniyatlarni bilib turib, o'sha maqsadni oldimga qo'ydim. Keyin esa proyektimga noyabr oyida start berdi. Keyin o'sha vaqtda bitta narsani bilardimki, dunyodagi eng zo'r narsa bu xavfli narsa. Ya'ni har doim xavfli narsani bahosi qimmat turadi. O'sha vaqtda shu narsani bilib turib, shu mudofa tizimiga kirib keldim desam ham to'g'ri bo'ladi. Urushdan keyin ko'plab uyg'onish davri bo'ladi. Misol, yengilgan davlatlar ko'pchiligi ancha-muncha tezroq rivojlanadi yutgan davlatlarga nisbatan bir olib qarasangiz tarixda. Asosan shu mudofa tizimiga oid bo'lgan narsa yaxshi rivojlanadi, davlat ko'proq e'tibor beradi. O'shaning uchun men shu tizimga qiziqib, shu loyihani boshlaganman. Bu har doim rivojlanadigan narsa. Asr-asrlardan beri insonlar himoyasi uchun pul tikiladi, ya'ni mudofa uchun pul tikiladi har doim. Shunga. Proyektimni farqi shundan iboratki, ya'ni O'zbekiston Respublikasida men shu loyihani lokalizatsiyalashtirmoqchiman. Davlat organlari o'zini fondi bor. O'sha fondga ular chetdan narsa sotib olishadi, ya'ni o'zlarini inventarizatsiyasini chetdan to'ldirishadi. Men o'sha narsani O'zbekiston Respublikasida lokalizatsiyalashtirmoqchiman va uni sifatini yanada arzonlashtirmoqchiman. Va aytib o'tganimdek, hozirda rivojlanayotgan davlatlar ko'pchiligi yopiq strukturadagi mudofa tizimi, misol, ular ko'proq harbiy xizmatchini o'sha nazorat qilib borish ustida ishlanishyapti. Va men shu tizimni hozirda o'zimni birinchi prototipimni sinab ko'rmoqchiman. Chet davlatlardan farqi shundaki, biz uje birinchi prototipni o'zimizning budjetimizdan kelib chiqqan holda yasadik. Shu loyihaga boshida start berishimdan oldin, ya'ni budjet yig'ishimdan oldin, baribir o'zingiz hisob-kitob qilasiz, qancha pul mablag' ketadi yoki bo'lmasa nima resurs ketadi bu loyihaga deb. O'sha vaqtda kelajagi bor loyiha bo'lgani sababli yaxshi startup edi. Otam harbiy xizmatchi bo'lganidanlar bir maslahat so'radim. Mana shu loyihani qo'yma. Boshda o'ylandilar. Haqiqatda o'zlari ham bilardilarki, bu haqiqatda rivojlanadigan yaxshi loyihaligini, ya'ni mudofa vazirligi uni qo'llab-quvvatlashiga ishonardilar. Resurs bo'yicha, moddiy yordam, hamma yordam berganlar shu vaqtgacha. Bu hozirgi aytib o'tganlarim hammasi mudofa tizimidagi oid bo'lgan loyihalarim. Lekin aslida men ko'proq kosmosga qiziqaman. Ya'ni men bundan oldingi loyihalarim bo'lgan O'zbekiston Respublikasi 30 yilligiga bag'ishlab stratosferaga 42 km balandligi O'zbekiston Respublikasi bayrog'ini uchirganmiz. O'sha loyihada men qatnashganman, injener bo'lganman. Va bundan tashqari o'sha 17 sentyabr kuni Turin Politexnika universitetida birinchi nano sun'iy yo'ldosh, ya'ni kubsat. Kubsatni biz uchirganmiz, taxminan u ham 46 km balandligiga chiqqan. Bu bilan biz meteostansiyamiz bo'lgan o'sha yerda. Meteostansiyamiz ma'lumotlarni o'rgangan, havo iqlimiga oid bo'lgan ma'lumotlarni o'rganish uchun biz uni uchirganmiz. Men shu loyihalarda qatnashganman, juda ham qiziqishim katta bo'lgan kosmosga. Lekin baribir vazirlik tomonidan ham mudofa strukturasiga qiziqish ko'p bo'lganligi uchun asosiy hozir mudofaga oid bo'lgan loyihalar bilan ishlayapman.
Nu hozir ham aerokosmika laboratoriyasi bo'lganligi sababli havo yo'llari bo'lganligi uchun hozir dronlar bo'yicha shug'ullanamiz. Ya'ni yetkazib berish xizmati bilan. Xudo xolasa loyihamizni o'rta periodda, ya'ni loyihani nima desam ekan prototipini yasash periodimiz baribir dron uchirish uchun baribir hamma narsaga ruxsat olib, hammasini amalga oshirganimizdan keyin uje bu narsani sekin-sekin joriy qilishni ham boshlaymiz. Mana oldimga qo'ygan asosiy maqsadim shundan iboratki, O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlarini yangi zamonaviy sifatli jangovar to'plam, ya'ni ekipirovka bilan ta'minlab berish. Ya'ni shunga layoqatli, qodir bo'lgan zavodni qurish. Va kelgusida men ushbu prototipimni yanada rivojlantirib va harbiylar bilan birgalikda ishlab yanada rivojlantiraman. Endi kelinglar, sizlarni o'zimizni aerokosmika laboratoriyasiga taklif qilaman. Hozir biz Milliy ofisni aerokosmika laboratoriyasi hisobimiz. Men asosiy faoliyatimni shu laboratoriyada olib boraman, katta ilmiy xodim sifatida. Xo'sh, loyiham bilan tanishtiradigan bo'lsam, bulardan birinchisi birinjilet. Ya'ni aramid kevlar bilan to'qilgan maxsus bichimdagi birinjilet bo'lib, ya'ni u o'ziga xos bichimi shundan iboratki, ballistik formadan taktik holatga o'zgartirsa bo'ladi. Ya'ni bunda harbiy xizmatchi vazifasiga qarab, ya'ni u tezkorlik talab etiladigan bo'lsa, taktik formadagi birinjilet bilan jangohga kirib ketadi. Yoki bo'lmasa, misol ko'proq himoya yuzasi kerak bo'ladigan bo'lsa, ballistik formada jangga chiqib ketish imkoniyatini beradi. Va bundan tashqari, branjletda o'ziga xosligi shundan iboratki, bunda maxsus metamonitoring tizimi bilan jihozlangan. Ushbu qo'limdagi jihoz, ya'ni metamonitoring, olib borishga yordam beradi. Umumiy qilib hisoblaganda, bu bilan biz harbiy xizmatchini yurak urishini, tibbiy ko'rsatkichlarini, ya'ni tana harorati, havo temperaturasi, havoni namligi, harbiy xizmatchini geolokatsiyasi qanaqa ketayotgani, qaysi pozitsiyadaligi, turgan holatdami, yotganmi, umuman hamma ma'lumotlarni biz bilib borishimiz mumkin. Bu ma'lumotlar bilan biz undan 24 soat bilib borishimiz mumkin. Ya'ni qo'mondonlik punkti yordamida. Umumiy bu bazaga ulangan bo'ladi, ya'ni GNSS tarmoq sistemasi bilan. Biz GNSS tarmoq sistemasi to'g'ridan to'g'ri sun'iy yo'ldoshlarga ulangan bo'ladi va hech qanaqangi GSM tizimi bilan emas, ya'ni to'g'ridan to'g'ri sun'iy yo'ldoshlar bilan aloqa qilgani bilan bu ma'lumotlarni uzluksiz uzatib berish imkoniyatini beradi. Bu bizaga harbiy xizmatchi qo'mondonlik punktidan turib nazorat qilib borayotganda, misol harbiy xizmatchi javob bera olmaydigan vaziyatlarda yaralansa yoki bo'lmasa qanaqangidir tibbiy yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, harbiy xizmatchini o'zi ekstrenni, ya'ni tezkor tibbiy xizmatni chaqira oladi. Bu bilan qo'mondonlik punktiga ma'lumotlar yetib borish vaqti 2-3 sekundga cho'ziladi. Bundan tashqari, biz maxsus kaskamizni ishlab chiqqanmiz, ya'ni taktik shlem desa ham bo'ladi buni. Biz ya'ni uchta chopich texnologiyasi yordamida unga shroud va maxsus yon kronshteynlar bilan jihozlaganmiz. Bu bilan harbiy xizmatchi istagan aksessuarini, istagan fonar yoki vazifasini yordam beradigan istalgan bir jihozni tez almashtirishiga yordam beradi. Bundan misol hozir standartga kirayotgan NATO armiyalarining barchasi deyarli shu standartga kirib bo'lgan. Va bu Picatinny nomlangan relslar, Picatinnyga ular tez almashtira oladi. Ushbu yangi texnologiyamiz bor. Bu yerda, ya'ni yon quloqchili, misol ba'zi bir shlemlar, kaskalar quloqchin taqishga xalaqit beradi. Uni geometriyasi quloqchin taqish uchun mo'ljallanmagan. Bu texnologiyada shundan iboratki, quloqchinlarni maxsus yon kronshteynlar ushlab turadi. Bu bilan harbiy xizmatchi kronshteynlarni keraksiz vaqtda olib qo'ysa bo'ladi. Misol qulay qilib
o'ziga qulay pozitsiyada qo'ysa bo'ladi yoki taqvosa bo'ladi. Bu bilan biz harbiy xizmatchi kerak bo'lsa ratsiyani bemalol quloqchalarga bog'lab ishlatsa bo'ladi. Bu juda ham katta qulayliklarni olib kelib beradi. Ba'zi bir organlar yoki bo'lmasa ba'zi bir joylarda ko'rishingiz mumkin, hali kaskalar unaqangi darajada rivojlantirilmagan, ya'ni ularda maxsus shroud bilan relslar yo'q. Chunki ularda asosan rezinka yoki bo'lmasa maxsus skotchlar bilan biriktirishadi. Bu esa qulayligiga xalaqit beradi va tezkorligiga yordam bermaydi. Misol, harbiy xizmatchi qanaqadir vazifa bo'ladigan bo'lsa, istalgan aksessuarini tez almashtirishga yordam beradigan relslar bo'ladi. Bular barchasi emas, ya'ni mudofaa tizimida biz amalga oshirayotgan innovatsiyalardan. Bundan tashqari hozirda biz dronlar bilan ham shug'ullanamiz, ya'ni yetkazib berish tizimi yoki bo'lmasa yetkazib berish uchun mo'jallangan maxsus dronlarimiz bor. Hozirda biz ularga ruxsat olish va ularni dasturiy ta'minot ustida ish bormoqdamiz. Mudofaa tizimidagi qilayotgan innovatsiyalarim asosiy maqsadi shundan iboratki, O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlariga o'zimni hissamni qo'shish.